Assalomu alaykum, qadrli YouTube tomoshabinlari. Ukam uyimga, xo'jaligimga motoblok olmoqchiman. Shunga arzonchiroq variantlardan ko'rsatgin degan akalarimiz uchun Agroservis do'konimizga atiga 3 million 200 ming so'mdan, akalar, 7-6 kuchli motobloklar va undan tashqari original 7-6 kuchli motobloklarni har xilcha variantlari keldi. Shu munosabati bilan hozir bu motobloklar sizlarga bir qator narx-navolarini hamda arzoni bilan qimmatini nima farqlari borligini tanishtirib o'taman va kimga qiziq bo'lsa, ekranga nomer qoldiryapman, aloqaga chiqib, eng arzon narxlarda bizni do'konimizdan xarid qilishinglar mumkin. Va undan tashqari, e'tibor beringlar, boshqa do'konlarda mana shu ko'rib turgan шуруповёрт набор ingiz pulga sotilyapti, ключ набор lar ham pulga sotilyapti, drellar, dori apparatlar, shular hammasi pulga sotiladigan instrumentlar. Lekin bizni do'konimizda bu instrumentlar mutlaqo tekinga, 1 so'm pulsiz tarqatib yuborilyapti, akalar. E'tibor bering, mana shu ko'rib turgan шуруповёрт набор ingiz atrofda 300 ming, 350 ming sotiladi. Ichida шуруповёрт набор, ikkitadan 48 vatli katta батарейка, зарядный, отвёртка, сверло, головка si bilan jihozlangan shu шуруповёрт набор 1 so'm pul bermasdan turib sizga berib yuboramiz. Aytib o'tganimdek, 100 so'm ham pul bermaysizda shu шуруповёрт набор. Bundan tashqari, mana bunga o'xshagan ключ набор lar, bundan tashqari, mana bunga o'xshagan drellar, bundan tashqari, mana bunga o'xshagan dori apparatlar 1 so'm pulsiz tekinga sizga berib yuboriladi. Bu instrumentlarni tekinga olib olishda sharti judayam oddiy: hoziroq mana shu videoga bitta layk tugmasini bosib, kommentga "omad" deb yozib qo'yadigan bo'lsanglar, bizni do'konimizga kelganinglarda shunga o'xshagan 50-100 xildan oshiq instrumentni bittasi tekinga, 1 so'm pulsiz sizga berib olinadi. Faqatgina hoziroq tekinga instrument olmoqchi bo'lsangiz, videoga layk bosib qo'ying va pulga sotilayotgan instrumentlarni бесплатный olib ketishingiz mumkin. Videoni oxirigacha ko'radigan bo'lsangiz, to'liq ma'lumotini beraman, keyin kelib instrumentlardan xarid qilsangiz bo'ladi. Xo'p, motobloklarga o'tadigan bo'lsak, motobloklarimizni arzonchiroq modeli degani 3 million 200 ming so'mdan, motorlari 170 motorlar bilan jihozlangan, 7 ot kuchli, oldi tomonida frezalari bilan jihozlangan motobloklarimiz yangi partiyalar yetib keldi. Puli arzon bo'lishiga qaramay, sifati ham o'ziga yarasha yaxshi sifatli chiqib beryapti, akalar. Xo'p, reduktorlari yaxshi, kattaroq reduktordan qo'yilgan. Puli arzon bo'lib turib, sifatsiz простой motoblok emas, qo'ldan kelgancha yaxshirog'ini qo'yishga harakat qilganmiz. Xo'p, yoqilg'i turi benzin, benzin baki 3 litr bo'ladi, soatiga yarim litr расход qilib beradi bu motoblogimiz. Bu motoblogimiz yurishlari заводной orqali yarimta tortganinglarda заводить olib, judayam yaxshi sifatli ishlab beradi. Xo'p, bu 7 ot kuchli modelimizni eng arzonchi varianti 3 million 200 ming so'm, oz-moz kami ham bor, kelishtirib ham beramiz, akalar. Xo'p, ukam, menga arzonchi простой motoblok qiziq emas, menga sifatlisi bo'lsin, zo'ri bo'lsin, eng muhimi garantiyalisi bo'lsin deganlar uchun TX motoblogimizni original variantidan yetib kelgan. Ko'pchilik bo'ladi, bu TX original motoblogimizda sifat tomonlama ham, quvvat tomonlama ham boshqa motobloklar ichida eng original, eng sifatli hamda eng baquvvat chiqadigan motobloklar har doim TX motobloklari bo'ladi, akalar. Xo'p, bu TX motobloklarni motorlari 170 F motori bilan jihozlangan, 7 ot kuchli variant hisoblanadi. Yurishlari заводной orqali yarimta tortganlarda заводить olib, juda ham yaxshi sifatli ishlab beradi, akalar. Komplektga frezalarni ham qo'shib beriladi. Frezalar ham, e'tibor beringlar, qalin, ko'p frezalardan qo'yilgan bo'ladi. Boshqa joylarda bu TX motoblogimizni подделка variantlarini 3 million 700, 3 million 800 dan sotilyapti. Подделка variantiga aldanib qolmanglar, originalini olaman deganlar ekranga nomerimni qoldiryapman, aloqaga chiqaverasizlar. Xo'p, reduktorlarga ahamiyat bersanglar, reduktori katta, sifatli, baquvvat reduktordan qo'yilgan, sifat tomonlama ham, quvvat tomonlama ham eng original motobloklar hisoblanadi, akalar. Balonlari katta, 410, yaxshi yumshoq balonlar bilan jihozlab qo'yilgan, yo'llari uzun qilib ishlangan varianti bo'ladi. Oldiga bir hamda ikki скорость lari bor, orqaga bittadan задний ход i bilan jihozlangan bo'ladi bu TX motobloklarimiz. Xo'p, narxlariga o'tadigan bo'lsak, narxini 4 million 300 ming so'm baho aytyapmiz, oz-moz kami bor, kelishtirib narxidan tushirib beradigan joylari ham bor. Komplektga frezasi, tormozi, dokumenti, ключ i, 1 yil garantiyalari bilan 4 million 300 ming so'm, oz-moz yo'li ham bor, kelishtirib ham beramiz, akalar. Xo'p, undan tashqari, videoni boshida aytganimdek, mana shunga o'xshagan 50 xildan oshiq instrumentlardan bittasini ham tekinga olib ketish imkoniyati sizda mavjud. Bo'ladi, akalar. Faqatgina bu instrumentlardan tekinga olish uchun videoga like tugmasini bosib, kommentga "omad" deb hoziroq yozib qo'ying va bizni do'konimizga kelib, o'zingizga yoqqan bitta shu yerdagi 50-60 xil instrumentdan bittasini xarid qilganingizdan keyin do'konni ichiga kirib, omadli barabanimizni aylantirasiz. Bu omadli barabanimiz ichida hozir ko'chada ko'rsatib o'tgandek dori apparat, шуруповёрт, болгарка, дрель, xullas, mana shu yerda turgan 50-60 xildan oshiq instrument shu barabanni ichiga joylangan. Bizni do'konga kelasiz, istalgan bitta o'zingizga yoqqan motoblokni xarid qilasiz va motoblok olib bo'lganingizdan keyin kirib, shu barabanni aylantirib, shu yerda barabanda qaysi instrument tushsa ham, o'sha tushgan instrumentni motoblokingizga shundog'iga tekinga qo'shib bervoramiz, akalar. Shuni hisobiga videoga layk bosing, kelganingizda shu yerdagi instrumentlardan bittasi tekinga sizniki bo'lib qoladi. E'tiboringlar uchun rahmat, joninglar sog' bo'lsin.